Okey, lekin harakatli suratçı okey, yaxshi okey, balığı zor. Okey, so'yib bilasiz okey. Lekin men shuni yig'ilishib o'tirganimizda juda xursandman, bordi, vallohi. Xursand bo'ldim. Muhur qani? Gaplashdingmi? Ketayotgan ekan. Gaplashdim, soat nechchi bo'ldi? Yo'lga chiqib bilmadi lekin. Ha, ketayotgan ekan. Ha, ketib qolsam. Bolalar uzr. Aybga buyurmaysizlar, ishdan kelyotdim. Uyga borish kuch yetib qolmadim. O'tir. Mana marhamat, o'tiringlar. O'tir. Yaxshimisizlar? Aka, olinglar, kamolaga chiqib qolib qolasiz. Mana qara muhur. Ne kallasini olding men? Mahmuro joylarda. Keyinchi. Bilasizmi aka? Bolaligimizda adam baliq olib kelsalar, go'shtli joyini bizaga berib, kallasini o'zlari olardi. Shu yeri shirin va go'shtli bo'ladi derdilar. Endi bilsam, baliqni kallasi shirin va go'shtligida emas, aksincha bizni o'ylagan ekanlar.